Assalomu alaykum. Humanuz axborot portalida xabarlar 24 informatsion dasturi. Bugungi dasturimizda Toshkent shahri tarkibida yangi tumanni tashkil etish to'g'risida prezident qarori loyihasi e'lon qilindi. Hokimlarning vakolati qisqaradi. Rossiyada muhojirlarni nazorat qiluvchi mobil ilova yaratiladi. AQSh maxsus xizmat xodimi Rossiya razvedkasiga ishlashda ayblanib hibsga olindi. Sevilya jangovar finalda Interni mag'lub etib, 6-chi bor Yevropa ligasida g'olib bo'ldi. Endi xabarlar tafsilotiga o'tamiz. Toshkent shahrida barpo etilgan yangi mavzelarda aholi xavfsizligi va farovonligini ta'minlash, boshqaruvni samarali tashkil etish, investitsiyaviy jozibadorlikni oshirish, obodonlashtirish ishlarini tashkil etish rejalashtirilgan. Prezidentning Toshkent shahri tarkibida yangi hayot tumanini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori loyihasi e'lon qilindi. Toshkent shahar yangi hayot tumani hokimligi boshqaruvi apparatining namunaviy tuzilmasi, davlat boshqaruv organlari va xo'jalik birlashmalarining Toshkent shahar yangi hayot tumanidagi bo'linmalari hamda ularga qo'shimcha kiritilayotgan boshqaruv xodimlarining cheklangan soni, Toshkent shahri tarkibida yangi hayot tumanini tashkil etish bilan bog'liq tashkiliy masalalarni hal etish bo'yicha respublika komissiyasi tarkibi, Toshkent shahar yangi hayot tumani hokimligi va tuman obodonlashtirish boshqarmasiga xarid qilinadigan maxsus texnika vositalari ro'yxati, Toshkent shahar yangi hayot tumani hokimligi hamda davlat boshqaruvi organlari va xo'jalik birlashmalarining tuman dagi bo'linmalariga ma'muriy binolar qurish va jihozlash rejasi tasdiqlanadi. Qonunchilik palatasining 2020 yil 21 avgust kuni bo'lib o'tgan navbatdagi majlisida deputatlar mulkdorlar huquqlari va qonuniy manfaatlari kafolatlari yanada kuchaytirilishi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining ayrim qonun hujjatlariga o'zgartish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunining loyihasini birinchi o'qishda muhokama qildilar. Parlament quyi palatasida joriy etilgan yangi amaliyotga muvofiq parlamentda qonunchilik tashabbusi huquqidan foydalanayotgan subyekt vakili tegishli mazkur qonun loyihasini birinchi o'qishda qabul qilish uchun ma'ruza bilan chiqib, uni konseptual jihatdan asoslab berdi hamda deputatlar oldida himoya qildi. Ushbu masala yuzasidan Oliy sud raisi o'rinbosari so'zga chiqdi. Ta'kidlanganidek, yer uchastkalarining hokimlar tomonidan olib qo'yilishiga taqiq belgilash, yer uchastkasiga egalik qilish va undan foydalanish, shuningdek, yer uchastkasini ijaraga olish huquqini tugatish bo'yicha vakolatlarni cheklash qonun loyihasi normalarida o'z aksini topmoqda. Shuningdek, loyiha bilan yer uchastkalarini davlat va jamoat ehtiyojlari uchun olib qo'yish vakolati Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesiga, xalq deputatlari viloyatlar va Toshkent shahar kengashlariga berilyapti. Korxonalarni davlat tasarrufidan chiqarish hamda mol-mulkni xususiylashtirish natijalarining qayta ko'rib chiqilishi va bekor qilinishiga yo'l qo'yilmasligi nazarda tutuvchi normalar ham qonun loyihasiga kiritilishi nazarda tutilmoqda. Shu bilan birga mahalliy davlat hokimiyati to'g'risidagi xususiy mulk himoya qilish va mulkdor huquqlarining kafolatlari to'g'risidagi O'zbekiston Respublikasi qonunlari va Yer kodeksiga tegishli o'zgartirish va qo'shimchalar kiritildi. Rossiyada muhojirlarni ro'yxatga olish va xabardor qilish platformasini ishlab chiqish rejalashtirilmoqda. U mobil ilova shaklida muhojirlarga taqdim qilinadi. Kommersant xabariga ko'ra, platforma aloqa va ommaviy kommunikatsiyalar vazirligi tomonidan ishlab chiqiladi. U hukumatga nafaqat muhojirlarning hisobini yuritish, balki mamlakat bo'ylab ko'chib yurishni nazorat qilish imkonini ham beradi. Platforma davlat xizmatlari portali bilan integratsiya qilinadi va muhojirlarga mobil ilova shaklida taqdim etiladi. Ular shaxsiy kabinet orqali davlat xizmatlaridan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Servisdan Rossiya hududida ham, tashqarisida ham foydalanish mumkin bo'ladi. Platforma doirasida xorij fuqarolarining umumiy ma'lumotlar bazasi yaratiladi. Idoralar esa xorijliklarga elektron xizmatlarni ko'rsatish maqsadida axborot almashish imkoniyatiga ega bo'lishadi. Muhojirlarni monitoring qilish tizimi ularning Rossiyaga kirish va chiqish sanasi, joyi haqidagi ma'lumotga asoslanadi. AQSh maxsus xizmatlarining sobiq xodimi Rossiya razvedka xizmatlari bilan hamkorlik qilganlikda ayblanib hibsga olindi. Interfax.ru'ning AQSh adliya vazirligi ma'lumotiga asoslanib bergan xabarda aytilishicha, Virginiya shtati Sharqiy okrugi sudyasi Zakari Tervilligerining arizasida 1996 yildan 2011 yilgacha Peter Debins rus razvedkachilari bilan o'zaro boxabar tarzda hamkorlik o'rnatgan, Rossiyaga tez-tez borib turgan, unga kodlangan imzo berilgan va u hatto Rossiyaga xizmat qilish istagi bayon etilgan ariza ham yozgan. Debins amerikalik harbiyning qasamyodini buzdi deb ta'kidlanadi. Sudya taqdim etgan hujjatga ko'ra, AQSh ayblanuvchiga ishonch bildirgan, u esa ayni shu ishonchdan AQShning o'ziga qarshi yo'lda foydalangan. Yevropa ligasi finalida Sevilya va Inter klublari to'qnash kelishdi. Jangovar va shiddatli tarzda o'tgan bahsda
Dayangning bosh bilan kiritgan to'plari va Diego Carlosning super goli andalusiyaliklarga g'alaba keltirdi. Nera Duzurining gollariga Romelu Lukaku va Diego Godin mualliflik qilishdi. Shu tariqa Sevilla o'z tarixida 6-chi bor Yevropa Ligasida g'olib bo'ldi. Siz Human News axborot portalida xabarlar 24 informatsion dastur bilan tanishdingiz.